Assalomu alaykum. Bugungi kunda o'z suv ta'minot aksiyadorlik jamiyati va uning hududiy suv ta'minoti korxonalari tomonidan iste'molchilar orasida to'lov intizomini yaxshilashga qaratilgan keng ko'lamli targ'ibot va tashviqot ishlari olib borilmoqda. Bundan tashqari to'lovlarni amalga oshirishda iste'molchilar uchun qulay va zamonaviy to'lov vositalaridan foydalanish imkoniyati yaratilgan. Shunga qaramasdan respublika iste'molchilarining debitor qarzdorligi yuqoriligicha qolmoqda va bugungi kunda 938.7 milliard so'mni tashkil etyapti. Shundan jismoniy iste'molchilarning qarzdorligi 757.3 milliard so'mni tashkil etsa, 181.4 milliard so'mlik qarzdorlik yuridik iste'molchilar hissasiga to'g'ri kelmoqda. Bugungi kunga qadar debitor qarzdorlikni qisqartirish bo'yicha sudlarga jami 33 mingdan ortiq 143.4 milliard so'mlik da'vo arizalari kiritilgan. Shu bilan birgalikda sud qarori qabul qilingan 73.6 milliard so'mlik 16 mingdan ortiq ijro varaqalari majburiy ijro byurolariga taqdim etilib, shundan 7 mingta ijro varaqalari bo'yicha 16.2 milliard so'mlik mablag'lar undirilgan. Fursatdan foydalanib iste'molchilar ichimlik suv ta'minoti va suv chiqarish xizmatlari uchun har oyning 10-sanasiga qadar 100% oldindan haq to'lashlarini eslatib o'tamiz. To'lovlarni kabinet.ussuv.uz sayti, tijorat banklarining kassalari va mobil ilovalari, PayMe, UPay, Oson, Uzun kabi elektron to'lov tizimlari orqali amalga oshirishlari mumkin. Sohada aholining debitor qarzdorligi bilan bir qatorda ichimlik va oqova suv tarmoqlariga o'zboshimchalik bilan ulanish va ulardan belgilangan qonun qoidalarga rioya qilmagan holda foydalanish holatlari ham afsuski uchrab turibdi. Jumladan o'z suv ta'minot aksiyadorlik jamiyati va uning hududiy korxonalari tomonidan o'tgan davr mobaynida 76 ming marotabadan ortiq reyd tadbirlari tashkil etildi. Ushbu reydlar davomida 12.7 mingta qoidabuzarlik holatlari aniqlangan bo'lib, jami davlatga va jamiyatga 80.6 milliard so'mlik zarar yetkazilgan. Shuningdek, 8.7 mingta holatda iste'molchilar tomonidan suv o'lchagichdan foydalanish qoidalariga amal qilinmaganligi aniqlanib, 34.9 milliard so'mlik zarar yetkazilgan. Qayd etish o'rinliki, aniqlangan qoidabuzarliklarga nisbatan qonuniy choralar ko'rilmoqda. Jumladan 5.2 mingta iste'molchi tegishli tartibda tarmoqdan uzilgan. E'tiboringiz uchun rahmat.